Moshina zo'rdan aka. Lekin buni mullaga olib borib o'qitib yuborish kerak. Temir pirlar degan narsa bor, bilasanmi? Keyin har xil qizlarni mashinaga o'tirg'izdirib yurmay qolishi mumkin bu. Yo'q e. Bo'ldi. E, avariya bo'ldi. Ana, ana. Mashinada qanaqadir не то ish qilganda bu. Sen ham har xil ish qilib yurma mashinada. Jinnimisan, yur, yordam beraylik. Ha, nima bo'ldi? Ko'rmayapsan? Avariya bo'ldingmi? Dami chiqib ketdi просто. Qanaqa avariya? Itur yubordingmi? Ha, покрышка yirtildi просто, dami yo'q. Ha, tanish mullam bor. Nima qilaman? Balon yama beraman. Yo'q, o'qib qo'yar. Qayerga ekan? Chilonzorga. O'tiring. Ketdikmi? Keyin har xil qizlarni mashinaga o'tirg'izdirib yurmay qolishi mumkin bu. Chilonzorni qayerga borasiz? Qatortolga. Tush, yo'qol. Мой кайф заработан потом и кровью. Деньги, деньги.